Tahririyatimizga Buxoro viloyatining Peshku tumanida istiqomat qiluvchi Nodira Hamroyevadan murojaat kelib tushdi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj ayolning yozishicha, u bir necha yillardan beri o'zining uy joyiga ega emas. Nima sababdan fuqaroga ajratilayotgan imtiyozli uylardan biri taqdim etilmayapti? Qanday sabab asosida? Uning murojaatlari mutasaddilar e'tibordan chetda qolmoqda va mazkur muammoli vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida buxorolik muxbirimiz Nodira Hamroyeva bilan uchrashdi. Murojaat bilan tanishish asnosida bir savol tug'ildi. Bugun davlatimiz rahbari tomonidan kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan, nogironligi bo'lgan shaxslarga imtiyozli uy-joy ajratish bo'yicha qator imkoniyatlar taqdim etilyapti. Nega ikkinchi guruh nogironi Nodira Hamroyeva bunday yengilliklardan foydalana olmayapti? Holatni o'rganish maqsadida ijodiy guruhimiz bilan birga Peshku tumani Yangi bozor mahalla fuqarolar yig'inida bo'ldik. Chindan-da, Nodira opa shu hududga qarashli vaqtincha yashashga mo'ljallangan pavilyonlardan birida nafaqadagi onasi bilan birga istiqomat qilib kelmoqda. U turgan ushbu joy anchayin achinarli holatda. Shu bilan birga bino hokimiyat balansida. E'tiborimizni tortgan yana bir jihat Nodira Hamroyeva 2009-yildan beri ko'chadan boshpana izlab yashaydi. 2005'den 2009 geçe parkta yaşadım. Akam bilan birga. Akam oilasi yo'q edi. Akam bilan birga yaşadım. Akam Rossiya ketgandan keyin endi erkaklar ko'pchilik bo'lgani uchun men hokimga murojaat qilib, buyerdan joy berishdi-da. O'z otam sentrdan, u kishi bizlar yoshligimizga ajrashib, boshqa oila qurganlar-da. Kishi bilan biz ko'chaga qolganmiz. Tuman hokimiga bir necha marotaba, viloyat hokimiga necha marotaba murojaat qilganman. Yaqinda endi ana yagona darcha orqali arza topshiring dedilar, arza topshirdim, shunga ham rad javobini berdilar. Nima sababdan rad javobini beryapsizlar desam, san yo nima topgin, kafil topgin yo bo'lmasa deklaratsiya olgin. Deklaratsiya olgan odamni ham ko'rdim. O'shani ham qaytardilar. Menga kim kafil bo'ladi? Biror joyda ishlaysizmi? Guruh ikkinchi guruh nogironman. Kreditga mashinka olganman. Ana davlat tomonidan o'qitdilar tikuvchilikka. Xo'sh, hayotning barcha sinovli kunlarga bardosh berib, uzoq yillardan beri boshpanasiz kelayotgan, turmushning pastu balandiga bardosh berayotgan ayolga tuman mutasaddilari tomonidan qanday yordam ko'rsatiladi? Ushbu fuqaromiz hujjat topshirdilar tuman mahalla oilani qo'llab-quvvatlash bo'limiga. Mana shu hujjatlari bugungi kunda o'rganilmoqda. Fuqaro Hamroyeva Nodira bugungi kunda ayollar daftarida turadilar. Tuman ijtimoiy yotoqxonasida bu kishiga joy taklif qilindi. Bu kishi vaziyatlardan kelib chiqib rad etdilar. Bu kishini uy-joy masalalaridagi o'sha arizalari yana shu 2018-yilda 12 aprelidagi qaror bo'yicha tuman komissiyasiga taqdim etiladi. Bu qayta ko'rib chiqiladi ular. Shu komissiyaning xulosasi bilan javob xati beriladi. Endi olish olmasligi bu tuman komissiyasi qarori bilan hal bo'ladi. Uyi bo'lganning uyi bo'lmas deganlaridek, agar Nodira Hamroyevaning ham o'z uyi ulan to'shagi bo'lganida edi, u yaxshi tashvishlar bilan band bo'lib, hokimiyat eshigi ortida sarson sargardon vaqt o'tkazmasdi. Biz esa ariza bo'yicha komissiya qarori ijobiy tomonga hal bo'lishiga umid qilamiz. Nafisa Xolmominova, Hayot Quliyev, Buxoro yoshlar.